Shu narsa ko'rsataman. Aka, nima bu? Kim olib keldi? Assalomu alaykum. Nechta? Oy, nima bu, aka? Voy, mana shunaqa narsalar bormi? Qachon kirib keldi bu Toshkentga? Endi olib kelyapmiz, второй уже bor ekan. Nima qila oladi? Sparing turadi. Sparing? Давай. Salto ota oladi? Ada qilib qaradi, biroz makinga o'xshab. Itarorsiy qilmaydimi? Oo! Bu narsa o'zi qila oladimi? Gapiradi. Man bu ursin. Mana sparing. O o o. Успокойся. Успокойся, успокойся, братан. Voy, бля. Qayerdan bunaqa, aka? Biz olib kelyapmiz, O'zbekistonda bor. Qayerdan olib kelyapsiz? Xitoydan olib kelyapmiz. Nechi pul turadi mana shu, aka? Xitoydan 39 ming turadi. Instagramga отметка qilib qo'ysam. Mana bor, mana sayt bizaniki, Instagram. Mana Instagram saytligisi ko'rsatib братан. Брат ga aloqaga chiqsanglar, nechi pul turadi, aka, mana shu? Bu 39 ming turadi. Arendaga ham bor bizada. Arendaga. Ha, arendaga ham bor, и sotishga bor. To'ylarga chiqarish kerak bular kiyintirib. Yomon o'ynab beradi. Mana bitta o'ynab bersin. Va mana Instagramlariga yozsanglar, to'y po'ylarga olib borib o'ynatsanglar bo'ladi bularni. Mana. Voy, бля. Man вообще hayron qoldim lekin, to'g'risi. Birinchi marta yonimda ko'ryapman-da o'zimni.